Biz bugun bolalarimizni парник da o'stiryapmiz. Yerdan uzilgan, mehnatdan uzilgan, dangasa va divanda yotib oladigan, kuni bo'yi telefonda o'tiradigan bolalarni tarbiya qilyapmiz. Aslida bolalarni mehnat tarbiyasi bo'lishi shart. Mehnatga bolalarni 5 yoshdan 11 yoshgacha quldek munosabat deyilganda, voy, biz bolalarimizni qul qilyapmizmi? Qul emas, san bolangni pishiryapsan. Mehnat qilgandan keyin gormonlar yaxshi ishlaydi, qon yaxshi aylanadi. Mana bu yaxshi aylanadi va qon hujayralarigacha yetib boradi va u miyasi tezroq, sifatliroq rivojlanadi. Нервный система oyog'imizni tagida, kaftimizni ichida. Mana bu telefonda nerv sistemalar ishlayotgani yo'q. Yo'q deyish kerak ota-ona. Bolani ehtiyoji oshib ketadi. Telefon olib ber, noutbuk olib ber, planshet olib ber, unga pul ber, bunga pul ber, o'yinga pul ber, anaviga pul ber. Ber, ber, ber-da. Yo, kechirasan. Yo'q deyishni ham o'rganish kerak. Yo'qqa ham, borga ham ko'nikadigan qilish kerak bolalarni. Biz bolalarni katta hayotga tayyorlayapmizmi? Avvalambor mehnat tarbiyasini qo'yishimiz kerak. Yo'q, maktabda deraza artsa, voy, bizni bolalarimizni boshida ketmon choptiryapti deydi. Deraza artgani uchun, sinfini tozalagani uchun mehnat huquqlari paymol qilinyapti. Majburiy mehnat, Mehnat, deydi. mehnat. Majburiy mehnat emas u. U mehnat, u terlasin bola. Gormonlar to'xtab qolyapti. Gormonlar.